Hurmatli fuqarolar, endilikda respublika bo'ylab qoidabuzarliklarni aniqlovchi maxsus qurilmalar haydovchilarning transport vositalarini boshqarishida xavfsizlik kamaridan foydalanish qoidalarini buzishi kabi qoidabuzarliklarni ham aniqlaydi. Bilamizki, yo'l harakati qoidalarining 9-bandiga ko'ra konstruksiyasida xavfsizlik kamarlari nazarda tutilgan transport vositasini boshqarayotgan haydovchi harakatni boshlashdan oldin xavfsizlik kamarini taqib olishi, 11-bandiga ko'ra yo'lovchilarga xavfsizlik kamarlarini taqishlari haqida ogohlantirishi. Shu bilan birga, qoidalarning 23-bandiga ko'ra yo'lovchilar xavfsizlik kamarlari bilan jihozlangan transport vositalarida harakatlanishdan oldin ularni taqib olishi shartligi ko'rsatilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 1-qismiga ko'ra, yuqoridagi qoidalarga amal qilmaslik bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi, ya'ni 165 ming so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, bu kabi chora-tadbirlar faqatgina sizning hayotingiz xavfsizligini ta'minlash uchun amalga oshirilmoqda. Ba'zida xavfsizlikni ta'minlash uchun fuqarolar shaxsiy irodasini ifodalamagan joyda majburiy choralar ko'rishga to'g'ri keladi. Aslida xavfsizlik kamari yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan holatda inson hayotining ilk himoya vositalaridan biri hisoblanadi. Siz o'z sog'lig'ingiz uchun xavfsizlik kamarini taqasiz. Shunday ekan, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Zero, qoidalar sizning himoyachingizdir.